بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين أما بعد كتاب التدبير بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كتاب التدبير مدبر دegенimiz menden kin qasan sen azat deyilgen kul hocayin kulga Mevla kessem sen azat diyen bolsa muş kul mudabbar ol muş işine tedbir diyor yani ta'liq etke abdihi bi mevtihi depto ulamalar müşün tedbirini tarif qilganda ta'liq etke abdihi bi mevtihi özünün kulunun azatlıqını özünün ölümüge bağlap qo'yash depto والنظر في التدبير في أركانه وفي أحكامه أما الأركان فهي أربعة المعنى تد أركانن birisi المعنى yani muşunda bir kulunun azatlıqını özünün ölümüge çetip qo'yash degan bir mazmun bo'ladi. İkincisi lafz, siga. Mesela anta mudabbar degandek. Anta hur ba'da mawti. Ajlar degandek yani lafzlar bu bir rukn. والمدبر والمدبر المدبر السيد المدبر قل وأما الأحكام فصنفان أحكام العقد وأحكام المدبر الركن الأول فنقول أجمع المسلمون على جواز التدبير مشunda tariqida qulni azat qilishning joizligiga olimlar ittifoq qilgan. Buning ijmo bor. Hadisda shunga joiz bo'ldirilgan hadislar bor. Endi ijmo deganda ham hozir nimani kechirilgan bo'ldi. Wa huwa an yaqula as-sayyid li'abdihi anta hurrun an duburin minni. Dubur degan orqadan, keynidan, keyin degan ma'noda. Duo ijobat bo'ladigan vaqtlarning birisi dubur salovatul maktuba. Mendan keyin qasam sen azat deb qasa xo'jayin qulga أو يطلق فيقول ياك مطلق يطلق أنت مدبر لن تبقى ومن كان قاسا ومدين ينقمي وهذان هما عندهم لفظ التدبير باتفاق مش إكسوز كلنا مدبر قلشنينك إنك سوزلردن اتفاق كيان سوزلكن قلت مثل طلقت أنت طالقون أمس اتفاقون شنو غشش والناس في التدبير والوصية على صنفين عند bu tedbir bilan vasiyatning nima farqi ikkisi o'xshash gapmi yoki farqlanadi deganda ikkiga bo'linib ketdi olimlar minhum man lam yufarriq baynahuma ba'zilar bu vasiyat degan o'xshash tedbir bilan ya'ni mendan keyin qilsam sen azat degan bo'ldi bu bir vasiyat tedbirmi shu mazmunligiga o'xshash deb turibdi والذين فرقوا بينهما ba'zi olimlar bu ikkisini farqli deb qarabdi bular o'zaro ixtiloflashib اختلفوا في مطلق لفظ الحرية بعد الموت هل يتضمن معنى الوصية يعني ölgen mümkün azat degandek so'zlar bu vasiyatning mazmunini o'z ichiga olamdi ammo'mdi deb ixtiloflashib qoldi أو حكم التدبير ما o'tkazsam sen azat degandek shu so'zni ishlatib qolsa biz tadbir degan so'zni ishlatmadi shundami an duburim minni demadi lekin o'lgandan keyin azat bo'lganligiga munosabatli bir so'zni ishlatib qolsa bu vasiyat mazmunini o'z ichiga olamdi yo tadbir qilgan bo'lamdi deb o'ylanmay ixtiloflashdi ani ida qala anta hurrun ba'da mawti anta hurrun ba'da mawti deb an duburim minni demabdi yoki tadbir degan so'zni ishlatmabdi فقال مالك إذا قال وهو صحيح أنت حر بعد موتي saqolatda kesalamasa saqolatda ma o'lgandan keyin sen azab deb qolsa fadzohir anna vasiya bu vasiyat bo'lib qoldi deydi wal qawlu qawluhu fi zalik al qawlu qawluhu fi zalik degan shu so'zni qilgan xo'jayinning niyatidan so'raymiz qolmay qolsak bu so'zni qilgancha vasiyat niyat qildimi yoki tadbir niyat qildimi xuddi masalan anangni uyga desa so'raymizku yoki ko'zamda yo'qol degan bo'lsa taloq niyat qilganmi yoki atsın kaldı bir kızım kanın melek tuğun diyen ma'lumot deb so'rsak shuni desa hisob
ويجوز رجوعه فيها onun da yenivası buldu depti mesela. Ente hurun ba'da mevti de bulab kaçı yenivası buldu gen. İlla en yuridet tedbir. Fakat lan yakman tedbir kılışı maksat kıygan dep kalsa yanılmaydı. Ama vasiyet niyet kıygan ise yanarlaydı depti. وقال أبو حنيفة الظاهر من هذا القول التدبير وليس له أن يرجع فيه. İmam Ebu Hanife yani Allah azat perverlik, hürriyet perverliğe tarafından oldu mu? Yanılmaydı. Bu tedbir mezmununu ifade eden söz bu. Müslümanın koldaki kulluğu nasıl tutmam? Eğer kafirinin koldaki kulluğu olup kalsa bazı fark var. Kulu özleyemem. Kulu özleyemem. Kafir olsun. Yani ya da vasiyet bilen tedbirni başka narsa dedi. Çıksın oturup onda fark var. Fark badib kalsa. Birinci vasiyet olup kalsa yeni olar. Çünkü bir vasiyet kılıp ki atsam onu özgerttim de başka bir vasiyet yazışı mümkün. Özgertmeyi onu. İkinciden tedbir kılıp kalsa bu sulus deyin gap yok. Vasiyette fi hududu sulus oldu. Tasarruf mesela kuluna vasiyet qilgan bo'lsa, shu quldan başlamalı olmasa, qul azat olmaydi. Eğer üç qul olab qilib, bir qulni vasiyet qilgan bo'lsa, 3dan 2si miras, biri vasiyet ijro qilindi. Shuningga ikkini azat qilgan Rasululloh. 3dan 1 doirasida. Vasiyetni kesal altın bo'lgan. Vasiyet hisobida. Vasiyet hisobida. Bunda olanken tedbir da yanılmaydı, vasiyette yanılaydı. Vasiyette 3dan 1 dairesi buldu, tedbir tulup bulaverdi. Ve bi kavli Malik'in qala İbnül Qasim. İbnül Qasim İmam Malik'in şagirdi olan ki şu ustazının karşısını tuttu. Ve bi kavli Ebi Hanife qala Eşhab. Eşhab İmam Ebu Hanife'nin karşısına ötkürdü. Mağlugar karışken manalı. Qala illa yekuna hunaka qarinatun tedullu alal vasiyye. Fakat onda vasiyetni dalalat qilgan bir qarini bo'lib qolsa, bu chaqda vasiyatda emas, bo'lmasa tadbir oldu demoqchi. Mata yakuna ala safarin aw yakuna maridan. Bu qarini nima deb boradi-sa, safar ustida bo'lib qolgan bo'lsa, safar ustida shunda degan bo'lsa, bo'ldi. Safar ustida endi o'lamaydim, qiyin xatarli bo'ldigash bo'lgan ekan. Kesellik altida o'lib ketishi mumkin deb o'ylab vasiyat qilmoqchi ekan deymiz. Agar bunda ahvol qarina bo'lmasa, bu tadbir deymiz. وما أشبه ذلك من الأحوال التي جرت العادة أن يكتب الناس فيها وصاياهم. Bunda safar, kesel olup qalğan ya cenge atılış aldıda mesela. Bunda ahvalda insanlar vasiyetini yazdığı var. Ya parqut çöküp qoptu mesela. Parqutninki ona sızık var. Su shunda o'rlab shu siziq chiqsa, atrof ustidagi kiyimga odamni qachilib o'tirdi. Shu kiyimni shunda sen shu cho'kab shunda suv silashgandan bilan undan shu farqda odamni qo'yib turgan. Uning qadar u ehtiyotli kiyimni tushmaydi. Shu chaqda insonlar qanday qiladi? Quchoqlashib, razlashib, do'stlar deb uni ya islohiyat topqasini bilan o'rnidan bir qarab qo'yalar deyishib, vasiyat do'st qilishib nima qilgan. Demak, shunda paytlarda o'lim ko'z ko'rib qolgan ahvolda insonlar vasiyat yozadigan ahvol bor. Bu shu chaqda deyilgan bo'lsa, vasiyatga ham shuni qarina qilamiz buncha. فعلى قول من لا يفرق بين الوصية والتدبير وهو الشافعي ومن قال بقوله هذا اللفظ ومن ألفاظ صريح التدبير. لكن وصية وتدبير وبدأ غير ما يلغى İmam Şafii'de bu ibare hazır إن التدبير بلدرغن ibare depti. أنت حر بعد موتي diyen söz. Yani İmam Ebu Hanife'nin bağımı sonunda. وأما على مذهب من يفرق فهو إما من كنايات التدبير وإما ليس من كناياته ولا من صريحه. İkisini ayırmaydığı Allah olab qalsa, bu tedbir sözünün kinayelerinden emas bu. وإما ليس من كناياته ولا من صريحه. Nima uchun kinoya emas, sarih emas dediğinizde وذلك أنما يحمله على الوصية فليس هو عنده من كناياته ولا من صريحه. Çünkü
bu vasiyet deb qaraganlar bu vasiyetning kinoyatidan emas, bu ya sarih so'z emas ya kinoyat emas. Va man yahmiluhu ala tadbir va yunawwihi, endi bu tadbir ishini qildi hozir deb izohlaydigan bo'lib qolsa, bu chaqda vasiyet ya emaski buning niyatini so'raymiz dedi. Fa huwa indahu min kinoyat. Undan niyatini so'raymiz degan ekan, bu vasiyetning kinoyalaridan hisoblanadi deydi. Biz bundaroq ma'lumlashtiraylik buni. وأما المدبر فإنهم اتفقوا على أن الذي يقبل هذا العقد هو كل عبد صحيح العبودية. مدبر degan tadbir qilingan qo'l, olimlar buni ta'riflashda unda ittifoq keldi. Mudabbar bo'lgan qul degan qulligi zodi to'g'ri yo'l bilan qul bo'lgan bo'lib qolsa, laysa ya'taqu ala sayyidihi. O xo'jayinninki yaqin tuqquni bo'lganlikdan xo'jayin hisobiga azat bo'lib ketmaydigan. Masalan, onasi setib olgan bo'lsa, o'ziga azat bo'ldi qo'y. Onasi, dadasi, bolasi emas, boshqadan o'g'illab tortib olgan pul emas, rasmiy setib olgan o'zin. To'liq idochilik pul bo'lsa, sabaun malaka kullahu aw ba'dahu. Ya'ni o'zining nisibasida yerimini ega olgan bo'lamdi, hammaga to'liq ega olgan bo'lamdi. Igidachilikda to'g'ri bo'lsa, shuni tadbir qila oladi. Vaqtalafu fi hukmi man malaka ba'dan fadabbarahu. Endi bir qismiga ega olgan bo'lsa, odatda bir qismiga ega olganlar pulini azat qila oladi o'zining nisibasini. Endi o'zining nisibasida tadbir qila olamdi degan masala kelsak, faqala balki yajuzu zalik. İmam Malik caiz buldu debdi. Vellezî lem yudabbir haddahu khiyaran. Endi şirke o'zining nisibasini tadbir qilyapti. Mening nisibam mendan keyin qolsa azat tushadi. Endi uni yerim qolib qoldimi? Yerim qolganiga bu yerimiga ega bo'lgan ikkinchi shirik qanday qildi? Ikki narsaning birisini tanlaydi dedi. Ahaduhuma an yataqawamahu. Yataqawamahu degan shuning bahosiga tutishidi degan. So'dilishida shuni. Biz qapam qismi nashpulloq manchpulga beramsa u deb so'dilishidi. Fa in ishtarahu alladhi dabbarahu kana mudabbiran kullahu. Endi yerimini tadbir qilayotgan odam qapaga yerimini shirik bilan baholab, ada sizning nisibangni 10 mingga beramsizlar, 10 mingga bersa, 10 mingga berib, shundan butun tadbir qilyapti dedi. Va in lam yashtarihi intaqada tadbir. Yerimini satolmasa, bu tadbir qilganimizda bekor bo'lib ketadi. Endi ikkinchi tanlash ay yuqawwimahu alayhi ash-shirik. Bu balki shirki buning nisibasini baholab, buning pulisini bir o'tib shirka qildi degan. Bu joyda tadbir bekor bo'lib ketadi. Wa qala Abu Hanifa lish-shirik alladhi lam yudabbir thalath khiyarat. İkinci şirik yani o'zining nisibasini tadbir qilmagan shirikning oldida 3 tanlash bor debdi. Majburib qarashda 2 tanlash bor degan. İnsha istamsaka bi hissati, xolisa o'zining nisibasini o'zi saqlab qoladi. Va idza shaa istasal abdu fi qiymat al-hissati allati lahu fihi. O'zining nisibasi doirasida ashqul shuni ishlab turdi. Ya'ni shu qildim ishlab bergan deb talab qildi. Mening nisibam onun ko'ylakda, onun ko'ylak mana ishlab ber. Ishlab bersan, ondan xo'jayining qarta sen mudabbir bo'lgan ekan, xo'jayin olib ketsa, mana ishlab bersan, sen azab tursa. Va insha qawwamaha ala sharikihi in kana musiran. Xolisa qo'lda pul olib qolsa, shirikining pulisini beradi debdi. Shirikining nisibasining pulisini to'laysa, to'liq mudabbir qiladi. Va in kana mu'siran istas'al 'abd. Agar pulisini to'layolmaydigan bo'lsa, shirkining pulini o'chada puldan ishlab bergan deb talab qildi deydi. Ya'ni mening shirkim o'zining nisibasini tadbir qilmadi, sen shuni ishlab bir qayal. Wa qala ash-Shafi'i yajuzu at-tadbir wa la yalzamu shay'un min hadha kullu. İmam Shafi'i bunda tadbir hozir joiz bo'ladi. Bunda gapni qilish hojatisiz debdi. ويبقى العبد المدبر نصفه أو ثلثه على ما هو عليه. Nağanki yerime ya üçten biri tedbir kılınan kul aşk tek kapkalı. Onun bir iş kılıç gerek emas. Şuna koyup koymayız.
فإذا مات مدبره عتق منه ذلك الجزء. Xo'jayin o'lib ketsa, qancha tadbir qilgan bo'lsa shu persentni azat bo'ladi. ولم يقوم الجزء الباقي منه على السيد على ما يفعل في سنة العتق. Endi azat qilgan taqdirda masalan, yerini azat qilsa, shirk qanday qildi? Shirkni biz qilishib, ya o'zi shirkni yerini azat qildi. Lekin ma tadbir masalasida biz unda qilmaymiz deb o'ylayman. Unda qilmaymiz. 50%ni tadbir qilgan bo'lsa, xo'jayin o'lib ketgandan keyin 50% azat bo'ldi. Endi qapqog'ini cho'ysa, "Valam yuqawmul juz'ul baqi minhu ala sayyid ala ma yaf'alu fi sunnatil atq." Azat qilish qoidasida qildigan shaklda biz unda baholamay qo'yib qo'ymaymiz. Li'annal mal qad sara li ghayrihi wa hum al-waratha. Chunki bu yerda pul hozir yoki qul degan hozir shu xo'jayinning boshqalarning qo'liga o'tib ketdi. Xo'jayin o'lgandan keyin merosxo'rlarning qo'liga o'tib ketib qoldi. Demak bu butun qilmasa tadbirni u azat bo'lmaydi, qulog'i qoldi demakchi. Endi u shirki to'liq azat qilinadigan ekan. Bu xo'jayin o'lib ketsa, yerni azat bo'lmaydi qulning. O'lib ketgan xo'jayinning merosxo'rlarga meros qoldi ekan. Imom Shofiyning demoqchi bo'lgan shu. Bunning 50%ni tadbir qildi. Aslida 50%ni azat qilgan bo'lsa, shirki puli bo'lsa, xalsa azat qildi. Xalimsa, mening pulim bo'lsa, bir biroz pulni to'liq azat qildim. Lekin bu tadbirda unda qilmaymiz deydi. Hadi 50%ni tadbir qilgan bo'lsa, bo'ldi, boshqa bir qidosh yo'q. 50% mudabbar, 50% madamning bo'ldi. Endi mudabbir o'lib ketib qolsa, u qul zodi azat bo'lmaganligi, yerim azat bo'ldi deganga bo'lmaganligi, u odam o'lib ketgandan keyin uning merosxo'rlarga bu mol meros qolgan bo'ldi, mol hisobida. Ya'ni shu qullikqa qaytdi degan. Va hadi al-mas'alatu hiya min al-ahkam la min al-arkan. Ya'ni bu mudabbarning ahkamlaridan, arkanlaridan emas. Ya'ni ahkam al-mudabbari faltusabbat fil ahkam. Va buni u arkan dairasida bahs qilmay, ahkam dars kechiktirish lozim. Biz bu yerda bunda deyib qoldik buni. Va amma al-mudabbiru fattafaqu ala anna min shuruti an yakuna malikan tammal milki ghayr mahjurun alayhi sawa'un kana sahihan aw maridan. Ve mudabbir aşkulunun haqiqiy xo'jayini bo'lishi kerak. G'ayr mahjur alay, yani tasarruf shakllanmagan bo'lishi kerak. Kesal bo'lsin, saq bo'lsin, mayli o'xshash. Va inna min sharti alla yakuna mimman ahata ad-dayn bi malihi. Qazi bo'g'lab ketib, qo'ldagi iqtisod qazi yetmaydigan bo'lib qolmaslik lozim. Li'annahum ittafaqu ala anna ad-dayna yubdilu at-tadbir. Chunki qazi bo'g'lab qolgan ahvolda bu tadbir qilish ishini bekor qiladi. Innovatsiz qiladi. Çünkü tedbir degan bu qo'ldagi iqtisodni qo'ldan chiqarib o'tishdan iborat. O'lib ketgandan keyin chiqasini chiqarib o'tishdan iborat. Davomkeyin sen qarqning qarzini to'lamay turib qul azat qilaman demsa, vaqtalafu fi tadbir as-safih. Safih deganimiz dod, bag'araz, o'zining manfaatini o'zi qo'llayolmaydigan. Yani majnun bo'lsa faqatlamazad bo'lmaydi. Lekin menda bag'araz odam bo'lib qolsa, bunda ixtilof bor. ماتوا مثلا دود من ده ولا تؤتوا السفهاء أموالكم فهذه هي أركان هذا الباب. دماغ اختلاطات اختلاط بيان قم دازر. وأما أحكامه أحكام التدبير فأصولها راجعة إلى أجناس 5. أحدها من ماذا يخرج المدبر. من ماذا يخرج المدبر يعني شو ميراثنا هم نستنشقرا بدو بستنبر المودين. هل من رأس المال أو الثلث مشتمل بالضمة ياكي bütün mirasını çıkartamdo. والثاني ما يبقى فيه من أحكام الرق مما ليس يبقى فيه يعني ما دام مدبرا. Yani bu mudabbar degan nima? Bundan keyin men o'lsam, azat bo'lsa degan bir qul bo'lgan ekan, bu qulga tavami yoki qulluqning qanchalik babında degan masala. والثالث ما يتبعه في الحرية مما ليس يتبعه. عند azat olib qolsa buning balasimi agish bilan tang azat olamdi yoki o'zi yolg'iz azat olamdi. والرابع مبطلات التدبير الطارئ عليه. Shtum bir ahvol kelib qolsa, bu tadbirni bekor qilib ta'limdi, inovatsiz qilib ta'limdi. والخامس في أحكام تبعيد التدبير.
beshinchisi bu tadbir qilishni qochilashning ahkamlari. Bu bundan keyin tafsili chiqar hozir bahs qilmoqchi bo'lgan masalalarni bir-birlab tizib o'tdi. Hamda tafsili bayon qiladi. الجنس الأول فأما من ماذا يخرج المدبر إذا مات المدبر. Xo'jayin o'lib ketdi. Tadbir qilingan qul hozir mushini butun merosdan chiqarib o'tamdiq yoki 3dan 1 doirasida chiqaramiz. 3dan 1da eshib ketsa nasiz bo'ldi. Mush masala. فإن العلماء اختلفوا في ذلك فذهب الجمهور إلى أنه يخرج من الثلث. Bu 3dan 1dan chiqarmaymiz deb jumhur. Vasiyat deganda bir narsa bo'ladi. Jumhurning qarshida وقال طائفة ومن رأس المال معظمهم أهل الظاهر. Yani bir grup alimlar bu ra'sil maldan chiqarmaydi. Bütün maldan chiqarmaymiz. Bütün maldan chiqarmaymiz degan masala. Bütün mal ashqullar bo'lib qolsa, hammasi azat bo'ladi. Uni 3dan 1ni ayirib qo'yib, 3dan 2kisini rasmaymiz. Magan. Ahli zohirning ichida bu bir grup tabi'in bor ekan. Yani shu ahli zohir degan qarashni yaqilg'anlar salaflardan İbrahim Naqai, Sa'id ibn Jubayr, boshqa Masruq, Mujahid degan tabi'in bor ekan. Balki zohiriylar ham shuna o'xshaydi. فمن رأى أنه من الثلث شبهه بالوصية. Yani 3dan 1dan chiqaramiz deganlar vasiyatga o'xshatgan gap. لأنه حكم يقع بعد الموت. Chunki bu o'lim bo'lgandan keyin bo'lgan bir hukm bo'lg'achqa vasiyatga o'xshash bo'ladi debdi. وقد روي حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال المدبر من الثلث. Mujna bir hadisni rivoyat qilingan debdi. Buni İmam Şafii al-degan kitobi rivoyat qilgan, yani Bayhaqi rivoyat qilgan hadis. İlla annahu atharun da'ifun 'inda ahli al-hadith. Athar degan maktabning istilohida hadisni ko'rdi. Lekin bu hadis aciz. Ahli hadis buni aciz deb qaraydi. لأنه رواه علي بن الظبيان عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعلي بن الظبيان متروك الحديث عند أهل الحديث. مش راوي رواية مدغن كشي بوجهه bu hadis aciz كان. ومن رآه من رأس المال شبهه بالشيء يخرجه الإنسان من ماله في حياته فأشبه الهبة. Bundan da hayat çağda bir insan birisi şundan beribesi buluttu, hibe kılvesi buluttu. Bu muşunun o'xshash. Hayat vaqtida birisiga erkinlikni berayotgandek bo'ldi, ya qulni berayotgandek bo'ldi demakchi. Buning dalili qiyos ekan. Lekin bu jumhur 3dan 1dan bo'ladi degan ash hadisni oldi. Bu hadisni aciz deb Rasululloh marfu' sifatidan olmadi. Chunki unda olmaydi aciz bo'lgani. Merfu' deganimiz aciz. Lekin Abdullah ibn Umarga mavquf ekanligi sahih. Abdullah ibn Umarning shunda deganligi ras. Undan keyin qavli sahabiy hujjat deganiga asosan yoki buni o'zining kallasidan deb olmaydi, Rasulullohdan chuqur bilgan ma'lumotga asosan desak, bu hukmul marfu'roq bo'ldi. Jumhur ashuni ilg'lar. واختلف القائلون بأنه من الثلث في فروع. Unda bu jumhur o'zaro, jumhurning ichida 4 imom bor. Jumhur o'zaro ba'zi tafsili qachonparat masalada ixtiloflashib qoldi. Va huwa idza dabbara ar-rajul gulaman lahu fi sihhati. Saqalatda, tan salomatlikka joyida holatda bir qulini tadbir qildi bir xo'jayin. وأعتق في مرضه الذي مات عنه غلاما آخر. Endi qattiq kasal bo'lib ketib, shu kasalda yana bir qulni ozod qildi. Yani saqchaqda bir qulni tadbir qildi. Endi qattiq og'ir kasal bo'lib qolgan chaqda bir qulni ozod qildi. Fadaqa thuluthu an al-jam' baynahuma. Endi ishkirisni. Mesela shu tadbirni sulus degan jumhur. Nima? Endi bu maradul mavtda ozod qilganmi, vasiyat hisobida undan keyin sulusni o'qiysak, sulus masalan 10 ming ko'y ekan bu. Mesela 30 ming ko'y qoldirib ketgan bo'lsa, 10 ming ko'y sulus bo'libdi. Endi bu ikkisining qimmatini solsak 20 ming ko'y chiqdi. Shundan ya uni unutib, ya ikkisini birisini tanlamasak, ikkisini tan ozod qilolmaydi. فقال مالك يقدم المدبر لأنه كان في الصحة. الإمام مالك unda olsa biz mudabbarni azod qilamiz. Kasal chaqda azod qilayotgan qul tutsin. وقال الشافعي
Yani İmam Malik nima uchun shunday desa, chunki bu timsoq holatda qilgan to'xtam. Va qala Shafi'i yuqaddamu al-mu'taqil mubtal. Kasal chaqda azat qilayotgan degan qul shu azat qilinib ketadi. Al-mubtalni biz bunda o'tgan darslarda va tabattal ilayhi tabdila Maryam al-Batul to'y qilmagan ya'ni Batul degan faqat Alloh taoloning ibodat qilishda inqito bo'lgan turmush qurish agtigish mislidan tutlar uzib Alloh taolo o'zlangan va tabattal ilayhi tabdila inqito lillahi subhanahu va taolo bil ibada degan ma'noda ya'ni qat'a degan ma'nosi tadbir azat qat'a emas kesib azat qilgan narsa emas u zaman bir narsaga chetib qo'ydi kitobimni chetib qo'ydi lekin sa azat degatgina kesib azat qilgan shunga yani mubtal degan kesib azat qilsin ko'z li'annahu la yajuz lahu radduhu chunki buni yeni olinmaydi shunama kesib qilayotgan narsa bu debdi va min asli Shafi'i demakchi İmam Şafii'nin asli qoidasida annahu yajuzu indahu raddu tadbir la yajuz lahu radduhu degan u qul azat qilib o'tishni rad qilolmaydi dedi. Xo'jayin sen azat desa, yo'q men rad qilaman buni, qo'shilmayman demaydi. Lekin tadbir masalasida anta hurrun ba'da mavti deb qolsa, yo'q men rad qilmayman buni deb turolmaydi. İmam Şafii'nin shunday ekan. Undan ekan, men rad qilolmaydiganni oldin o'rinda qo'ymaymiz. وهذه المسألة هي أحق بكتاب الوصايا. Bu mesele kitab الوصاياga bakrak münasib. Lekin biz neden de qulg münasib qo'ygancha deb o'tib qoldik. وأما الجنس الثاني فأشهر مسألة فيه هي هل للمدبر أن يبيع المدبر أم لا. En meşhur meselesi tedbir qilgan xo'jayin al-mudabbarni setib alamdi. Tedbir mi bir azatlıktan bir qadam qo'yib qo'ygandek bir ish bor. Shunda turg'liq setib alamdi dedi. Faqala Malik va Abu Hanifa va jama'atun min ahli al-Kufa laysa lis-sayyid an yabi'a mudabbirahu. Va qala Shafi'i va Ahmad va ahli al-Zahir va Abu Thawr lahu an yarji'a fa yabi'a mudabbirahu. İmam Shafi'i va Ahmad va Zahiriylar setib alaydi debdi. Yani yeni vasi buldu. Tedbir kıpılan, yeni ödütülen bazarçıdan sedası buldu. Ebu Hanife satanmaydı İmam Malik. Ve kâle el-Evza'i la yuba'u illa min raculin yuridu ittahu. Sedilip azatlıktın bir adam müşrek kalsa şunu satsı buldu. Bundan mesela bir kaparet gelgen olsa, bazarçıdan manazır bir kaparet yapıp kaptı bir kulülüp azatlıktın da izdavatlı adam olsa, hemen manasızlıkla sedası buldu. Çünkü hem de bu geçide azat olan boğanken benim ölümümü saklap boğuşu azat olsun diyeyim. واختلف أبو حنيفة ومالك من هذه المسألة في فروع وهو إذا بيع فأعتقه المشتري. عند إمام أبو حنيفة لم مالك بولا ساتمايدو diyen. Bulu üzere düşüp kaldı bazı bir tarmak meselelerden. Mesela setvetkendan keyin setib oluvchi mesela kaparatga nuqta mesela birisi kaparat qilib u pulni setib bo'lgandan keyin azat qiladi. Imom Abu Hanifa degan satsang bo'lmaydi degan. Endi satsang bo'lmaydi deb tursa satdi bu. Satgandan keyin odam azat qiladi. Faqala Malik yunaffadul itq. İmam Malik azat qilgan hisob tutdi. Ve qala Abu Hanifa vel Kufiyyun el bay'u mafsuh. İmam Abu Hanife ya bu sodazır inavasiz. Satsan bo'lmaydi degan, bo'lmaydi deb tursa satdan inavasiz bo'ladi. Savaun a'taqal mushtari aw lam yu'tiqhu. Yani setvagan kishini azat qilsin, qilmasin, bu sodazır. Satsan bo'lmaydi degan ekan, inavasiz deb turdi. Hozir qaysi qarash hurriyatparvar bo'ldi? İmam Malik'in qarashi. Ya. İmam Abu Hanifa'nın sünnetini savab baxslar. Hozir qul azat qilgan odam bu qulni azat qilsin qilmasin boshqa qul abqasi azat qiladi. Ma'u azat bo'lishi muayyalashib ketgan qul. Demak hozir Imom Abu Hanifa ikki qulni azat qilmoqchi. Birining o'rniga. Shundan Abu Hanifa hurriyatparvar bo'ldi. Azatga erişey deb bağlılık tutursun. Erişilmeyen bichara qulni azat qilmoqchi. وهو أقيس من جهة أنه ممنوع عبادة. وهو أقيس لأنه من عبارات ترجيح. هذا الإمام ابن رشد أبو حنيفة قرشن ترجيح له.
qiyosga dal tushadigan, eng uygun keladigan qarash bu deydi. Qaysi tarafdan min jihati annahu mamnu'un ibadatan. Yani ibadet jihatdan, yani sen shu qulni ozod qilding deb o'zing lafz qilib, undan keyin g'achuni setibsan, gunoh bo'ladi. İslam çekilgende iş ma'bu deydi. فعمدة من أجاز بيعه ما ثبت من حديث جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم باع مدبرا. أمده جائز دب قرغانın delil şu dese Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kişinin ki mudabbar qulni setayotgan. Qazi bo'g'ilib qolgan bir kishining mudabbar qulni setib, qazini to'lab qo'ygan. Mushadisi ma tabata degan so'z bu kitobda muttafaqun alayhi deydi. Mushadis muttafaqun alayhi. وربما شبهه بالوصية. Yani bir taraftan vasiyetga o'xshatishi mumkin. Vasiyat qilib yana vaqt bo'ldi, undan yana vasan bo'ldi deyish mumkin. Wa amma umdatul malikiyya, ana maliki mazhabining dalili shu. Fa umum qawlihi ta'ala, maliki mazhab degan yunaffadul aqd deganda. Fa umum qawlihi ta'ala ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqud. Ma dalillar azar satalamdu satammandu degan masalaning dalili. Cumhur yoki Shafi'iyya va Ahmad va ahli zohirlar mushu hadisni dalil qilib ko'rsatdi. Yana vasiyatga qiyos qilib batdi. Endi Maliki mazhab satanmaydi deganlar qatorida bular mushu oyatni dalil qildi. Ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqud va awfu bil ahd. Yani bir oyatda. Li'annahu itqun ila ajal. Ma'vanda qiyosni bor. İkinci delili İmam Malik'in. Bu ma'lum bir muddatni belgilab azab qilishdan iborat. Yani o'lib ketsam degan o'limga bog'lab qo'ygan azab qilishdan iborat. Fa ashbaha ummal waladi aw ashbaha al-itqal mullah. Nima ekan? Ummul valadga o'xshab qoldi bu deysiz. Yoki mutlaq itqqa o'xshab qoldi. فكان سبب الاختلاف هنا معارضة القياس. Nima ekan? Bu talashlarning sababi nereden kelip çıktı? Talashlarning sababi nima desak, birincisi muaradatul qiyas lin-nas. Dal mushu masalaning mazmunini ifodalagan hadis turg'uliq qiyas bilan tashib qoldi. Hozir Hanafiyning qiyosi hadis Jabirga taqashdi deydi. Avul umumi lil khusus, yoki umum mazmunini bildirgan oyat ya ayyuhallazina awfu bil uqud bu xususga taqishib qoldi. Xusus degan shu hadisdir. ولا خلاف بينهم أن المدبر أحكامه في حدوده وطلاقه وشهادته وسائر أحكامه أحكام الميت. مدبر من köpünce işlerde 80-90% işlerde bu nimenin hükmünü aldı? Ahkamul abid. وسائر أحكامه أحكام العبيد. Kullarının hükmü de bulur köpünce. Daha ki bu xuddi azim ya da setvesi bulundu demekçidir. Cumhurning qarashini olgandiga, yani ko'pincha ahvolda qulning ahkamini bo'lgandiga, bu azat emas, bu qul deydi, undan setvesi buldu demakchi. Vaqtalafu min hadal bab fi jawaz waqt al-mudabbara. Ana o'zida mudabbar qilgan dedi qilib qolsa, uni yaqin kasb bo'lamdi. فجمهور العلماء على جواز وطئها وروي عن ابن شهاب منع ذلك. جمهور يعني عموم عالم ابن شهاب الزهري لم وما ينسقط يقين كاسا بميدو دبتو. وعن الأوزاعي كراهية ذلك إن لم يكن وطئها قبل التدبير. تدبير قليشتان القراء يقين كمي تغن بردك قاسا تدبير خبلات يقين كاسا مكروه. وعمدة الجمهور تشبيهها بأم الولد. الجمهور'nun ki delili qiyas qilib ummul valadga. Ummul valad bo'lgan holatda yaqin kasb bo'lardi, buni yaqin kasb bo'ldi. Bunga yaqin kasb bo'ldi debdi. Va man lam yujiz zalika jaiz demaganlar Ibn Shahab az-Zuhri shabbaha bil mu'taqati ila ajal. Sen falan chaqda azat deb vaqt bekitgan bo'lsa, yaqin kasb bo'lmaydi. Bumi o'lsam azatda vaqt bekitib qo'yganlar o'xshash. Va man mana'a wat'al mu'taqat ila ajal, qalanchani san azat degan bir deklab qolsa, buni yaqin kasb bo'lmaydi deganlar
şebbaha bil menkuhati ila ajal ve hiye'l mut'a. Yani tigidi bu nayur taqildi nikah mut'adak biznes bo'lib qoldi. Yani bu jinsiy munosabat qilish ma'lum bir vaqt kelguncha to'xtaydigan bir holatda nikah mut'aga o'xshatdi. Wattafaqu ala anna lis-sayyid fil mudabbari al-khidma. Ittifoqga o'rin mudabbar qilgan qul xo'jayinga xizmat qiladi. Yani shu o'ligicha xizmatini qiladi. Va li-sayyidi an yantazi'a malahu minhu mata sha'a. Bu mudabbarning mol-mulk ko'rib qolsa, ya'ni mol-mulki bo'lgan ahvolda yoki ruxsat qilgan ahvolda ancha-muncha binosi bo'lib qolsa, xohlagancha tatuvaslatoldi. Kal halatil abd. Qul odga o'xshashdan tatuvaslatoldi. قال مالك إلا أن يمرض مرضا مخوفا فيكره له ذلك. فقالهم ده xo'jayin qattiq ig'ir kasallanib qolgan chog'da u chog'da tatuvasi bo'lmaydi. Ig'ir kasallanib qolgan taqdirda mudabbar qilgan qulninki yaniki mol-mulkini ilvos qilmaydi. Chunki endi o'lay deb qolgan chog'da tatuvagandek ish. الجنس الثالث فأما ما يتبعه في التدبير مما لا يتبعه عند kimlar bunga tava bo'ldi. Masalan, shu odamni ya bir ayolni sen mudabbar dedi. Ya'ni shu ayolning balasi bo'lsa, ya shu odamning bolalari bo'lsa, shuni tava bo'lib o'xshash bo'ladi bu mumkin. فإن من مسائلهم المشهورة في هذا الباب اختلافهم في ولد المدبرة الذين تلدهم بعد تدبير سيدها من نكاح أو زنا. xo'jayini o'sha ayolni mudabbar qilib qo'ygandan keyin bu ayol ya agitiga bir bola so'rabdi yoki zinodan bir bola. Qullar odatda zino qiladi, asli bor. فقال الجمهور ولدها بعد تدبيرها بمنزلتها يعتقون بعتقها ويرقون برقها. Şu ayolning bolasi shu onasi bilan o'xshash. Onasi azat bo'lsa azat bo'ldi, qulos qilindi, mudabbar holatda mudabbar bo'ldi. وقال الشافعي في قوله المختار عند أصحابه. Hozir İmam Şafii'nin ikki xil so'z keldi degan gap bor. Bir qarash jumhur bilan bilan. Ya'ni bir qarashni ba'zi shogirdlari shu jalliqda deb tanlab qo'ydi. İnnahum la ya'taquna bi'atqiha. Bu anası azatullah baldır azatullah ketmeydi debdi. Ve ecma'u ala ennehu idâ a'taqaha seyyiduha fi hayatihi ennehum la ya'taquna bi'atqiha. Yani icma kelgan bir o'rin bor ekan. Xo'jayini o'zining hayotida sen azatlan degan bo'lsa, shu dedikining bolasi so'rab qolsa, u bolasi tava bo'lmaydi ekan. Endi hozir tadbir qilgan chog'da jumhur tava bo'ldi dedi. Tamam. Sizlarga ya'taquna bi atqiha dedik. Lekin la ya'taquna damash. La. Wa amdat Shafi'iyya annahum idza lam ya'taqu fil 'itq al-munajjaz mana ijma var dedimi? Azat qilsa bolasi tava bo'lmaydiganligi ijma var dedi. Mana İmam Shafi'i deydi. Onasini gachida munajjaz degan gachida kesiblar azat qilayotgan taqdirda bolasi tava bo'lmaydigan bo'lsa, ijmo bor deb-ku. Ijmo bor ekan, unda bo'lsa, fa ahra alla yu'taqu fil 'itq al-mu'ajjal bi-shart. Nah kesiblar azat qilgan taqdirda bolalar tava bo'lmasa, shart bilan o'lib ketsanda, ondan o bir vaqtga chetib qo'yib azat qilgan chog'da albatta onasi bilan birga azat qilmaslik kerak. Qiyas avliy ekan mana dedi. İşma acaba ne o? Oqsa azat qilganlar bolasi azat bo'lib ketmaydi. Ijmo kerak. Jumhurlar ijmo boladuha tadbiruha bimanzilatiha yu'taquna bi'atha. Shunga la ya'taquna damadi. La natakamad. Cumhurun karşı la destek. Bunun delili ona, hazır İmam Şafii'nin ma delili ona. Ma delil hazır aşı la ne yazısının gerektiğini de tuttum. Nasıl İmam Şafii'nin bunu ayırmaktasın İmam Şafii'nin? Ya hazır ma o icma kagaya kisbam azat kılan çağda balası tava bulmaydı. Mesela bir dedek var, balısı var.
Dedik sen azat desen, balası kulağını tıklıyordu. Ansız azatılık etti. Balası katıldı dedi. Bunun da icma var ki. Yani İmam Şafii, ma tedbir kılan çağda, enti mudabbara, ba'da mevti diyen ahvalda, ma balası tava bulmaydı diyenge, aş azat kılan ahvalını kıyas tutup, ama bu sen azat diyen çağda, kislam azat kılasa, balası tava bulmasa, ondan bir şartga bağlab, bir vaqtga bağlab to'g'ri ahvolda bo'lamda, tava bo'lmaydi ularga deb aniq qiyos qilib dalil ko'rsatdi. Ya'ni qiyos ala mahall ittifoq. Umurlar tug'ilgan bo'lsa, qo'zaqtikida balki chiqishi mumkin men. Vahtajja aydan yana Imom Shafiy bunda bir dalilni ko'rsatdi. بإجماعهم على أن الموصى لها بالعتق لا يدخل فيه بنوها. الموصى لها بالعتق degan bir dedek var. Bunun xo'jayini balları vasiyat qildi. Men o'lib ketsam, shu falon xamni izat qilatinglar degan ahvolda hozir aj dedek nima bo'ldi? Al-Musa laha bil-'atq bo'ldi. La yadkhulu fihi banuha. Aj falon xamni izat qilatinglar degan bo'lsa, keyin bu odam o'lib ketsa, bu balları shu vasiyatni ijro qilanda, shu ayolning o'zini ham azat qildi. Balasini tava qilmaydi dedi. Va ijma'ni shu Shafi'ning hisoblari ijma'ni. Ya. Bütün ulamalar. Bizda jumhuriyatga majbur. Ya. Niyada ma'masida shunga o'xshab ketgan ma'masida bir ijmo bor. Ijmo bo'lgan Imom Shafiy onda ahvolda balası tava bulmaydan bo'lsa, ma'noda illat tava bo'lmaydi deb dalil qildi. Buni qarashtirib ilzom qilmoqchi. Sen amaslida balası tava emas deb turib olgandan. Bunga bo'lsa, buningda qat'iy tava bo'lmaydi, chunki ma'noda qonundan tuan tursa demakchi. Jumhurni ilzom qilmoqchi. Va jumhurning asoslanigini ra'aw anna at-tadbira hurmatamma. Endi anta mudabbar degan bu bir xilimda azatga bir chetilgan bir hurmati va bir ish bo'ladi. Azatga bir ish ilindi buning. Fa'ujabu itba'al walad tashbihan bil kitaba. Xuddi mukatab masalasida balasini tava bo'ldi degandek balasini tava qilamiz debdir. Ya'ni bular mukatabaga qiyos qiladi jumhur. Balasini tava qilamiz deganda Şu hazır ma'nosida mudabbar deganda balasi azat qilibmiz dedan. Lekin hozir azat degan chaqda balasi tava olmaydi deb turadi. Endi bo'ldimi yo? Qo'ydi. Uni kalisi o'tmadimi? Hatta bir degan bu og'izni jumhur ittifoq degan imom Jumhur hammalar. Ijmo. Ma'lum o'lib ketgandan keyingi aksariyat degan joyda imom Shafiy al-Qur'on qiyos bilan jumhurniki o'zi ittifoq qiyos bilan bo'lmaydi dedi. Jumhurlar buni kitobga qiyos qiladi buni. Jumhur mazhabida Shafiy Ya, icma degan butun ulamo, Shafi'mi, jumhurmi, hammasi ijmo qilgan. Hammasi ijmo qilgan. Ijmo degan butun ulamolar. Imom Shafi'mi shuning ichida. Yani biz amaslida bunda deyishgan qo'l, niyatga boshqasiga tutdingiz demakchi. Yani ijmo'ni sizlar ashab Imom Shafi'ga qolmoqlar. Bu gaplarni o'tib qo'yadi, sizlar ustiga jumhuriyatga la qo'yiladi. La yo'qot qoldirdi. Hamda miyada bu mukaddamdan balasi tabiiy bo'lgandek, mudabbardan balasi tabiiy bo'ladi. Demak bu etkilediğimiz onu alıp etmezmekçe. Şey, derdi olursa kardeş bağımlı o. Ya, mavu etki meselesiga bavu. Nahmaydan etki qilganda. Mavu hazır mudabbar qilganda ahvol. Shunda mudabbardan qolmana faqat jumhur, ularga ba'd tadbirlardan qolmana. Shu jumhur tadbir masalasi shundanda. Ma nima deyajman mas'ul. Tushunmadimmi? Mesela anti hurrat zaman, anti hurrat desa bunun balası mesela vel velad. Bundan bu balası azat olmaydı. Balası azat olmaydı. Cumhur ittifakı azat oldu. Hem de anti mudabbarat dedi. Tamam? Anti mudabbarat diyen çağda vel velad. Kimisi mudabbar oldu dedi. Ve cumhur dedi mana? Cumhur mana al-kul. Lammadan şunda dedi. Yani Şafii'ye bunda şuna o'xshash bo'ldi dedi. Mana o'xshash bo'ldi dedi. Yani la yatba'da. Şuna o'xshash bo'ldi dedi. Ama Şafii deydi, jumhur var.
adama kuldan hamma ulamadan jumhur unda turgan va Shafi'i va jumhur deydi. Siz va anti harada kisla mazhab qilayotgan chog'da balisi tavolmayda turildingiz. Endi anti mudabbarada o'limga vaqtga chetib qo'ygan nisibi ish kelgan chog'da mana bilan tabi' bo'ldi deb turildingiz mana. Bu ochiq qoldirgan. Aslida hech bo'lmasa o'xshash bo'lsa, o'xshash bo'lmasa bu undan to'g'ri bo'ladi ekan, boshqasi bo'lsa deb bunga e'tiroz qildim. Jumhurga e'tiroz qildim Shafi'i. Ve kavlul cumhur merviyun. Yani kavlul cumhur hazır balisi anası ikisi o'xshash buludu diyen şu qarashiga qiyasını dilkerdi. Mukatebege o'xshatdi. Yani mush qarash salaflardan Hazreti Osman, İbn Mas'ud ve Ömer radıyallahu anhumdan kelgan. Ve kavlul Şafii merviyun an Ömer ibn Abdülaziz ve Ata ibn Abi Rabah ve Mekhul mush tabi'indan keldi. Demek bizning qarashimiz jumhurninki katta sahoba kiramdan keldi. İmam Shafii'nin qarashi tabi'indan keldi. Ve tahsil mazhab Malik fi hada, İmam Malik'nin mazhabini xulosalasak mush masalada anna kullu imra'atin fawaladuha tab'un laha. Qanda bir ayol qolsa mudabbar, mukatab, mu'taqa masalan unda bo'lib qolsa balasi anasi tawa bo'ldi. O'xshash bo'ldi debdi. In kanat hurratan fa hurrun. Ha? Sizga qanda? In kanat hurratan fawaladuha hurrun demakchi. وإن كان مكاتبة فمكاتب وإن كان مدبرة فمدبر أو معتقة إلى أجل فمعتق إلى أجل وكذلك أم الولد ولدها بمنزلتها مهم أخشش قربت أنا أخشش بلد بالسير وخالف في ذلك أهل الظاهر الظاهر لا bununla xilaf qildi. وكذلك المعتق بعضه عند مالك bir qismi azatulab ketgan pul olib qolsa Imom Malik nazarida shuni o'xshash dedi. Ya'ni uning bolasi olib qolsa uning bir qismi azat bo'lgan bo'lishi mumkin. Wa ajma' al-ulama ala anna kull waladin min tazwijin fa huwa tabi'un li ummihi fi ar-riqq wal hurriyya. Ya'ni ijma' kelgan bir o'rin bor ekan. Butun olimlar ijma' qilib to'y qilgan ahvolda, nikoh bilan bo'lgan ahvolda nikohdan to'ralgan bola bo'lib qolsa bu o'rlikda yoki qulluqda anasi tava bo'ldi. Va ma baynahuma min al-uqud al-mufdiyat ila al-hurriyya. Ya'ni hurriyat bilan qulluq ikkisining o'rtasidagi o'rlik elib boradigan to'xtamog'i kitaba, tadbir, ummul valad degandek nima bo'ldimi? Shu anasi tava bo'ldi debdi. İlla maxtalafu fihi min at-tadbir. Faqat lamada mudabbarada azraq ixtilof bo'lib qoldi miyada. Buning da ijmo yo'q, boshqa ijmo bor. ومن أمة زوجها عربي أتكلم شاذ تراش تمسكوا أرب بقازندر وشاذ بقلهم آج تراش وأجمعوا على أن كل ولد من ملك يمين أنه تابع للأب أن جبرت سه زواج تكلم ما هو ملك يمين كل خجاي مناسبة لهم بوغان جماعة تلقين بوسا bu bala kimi tava? Dadisi tava. Yani hocayının tava oldu. Yani li afdalı tarafayınga mensup olan. Çünkü balaninki maslahatı nima? Atanızın qancha udum bo'lsa, shuni mensup olamiz. Sen bir Müslüman bilan bir ahli kitobni o'tirib turgan bo'lsa, islom mensup qilib li khayril abawayni dinan. Ma'lumda bir alatga shu dadisi mensup qilamiz edi. إن حرا فحرا وإن عبدا فعبدا وإن مكاتبا فمكاتبا واختلفوا في المدبر إذا تسرى فولد له المدبر بجنس بقول من كين قاسم سنة أزا ديلين قول نما bunundan da bazı qulluğa mal mülk verdiğan yoki bazı bir tijoratni ruxsat qildigan ish bor. Balki xo'jayini tijorat qilishga ruxsat bergan bo'lsa, jiq pul taklif dedak elab bo'lsa, dedak bilan bular bunda qilgan bo'lishi mumkin. O'sha tasavvur qilib qolsak, tasarruf bu. Ya'ni cho'rini xotin qilib foydalanib qo'yadi. Kanken bunun balası olaptı. Mudabbarninki balası olaptı. Fekala Malikun hukmuhu hukmul ab.
Bu balının hükmü dadısının hükmüne. Dadısı mudabbar, bu mudabbar olur. Yani ennehu mudabbar demekçi. وقال الشافعي وأبو حنيفة ليس يتبعه ولده في التدبير. Bu da balısı mudabbarlıkta tabi bulmaydı öyle. وعمدة مالك الإجماع على أن الولد من ملك اليمين تابع للأب مع المدبر. İmam Malik biz icma kəlgən mudabbardan başqa ahvalda mülk-i yemin cimadan törəlgən bala olub qalsa dadısı təvə buldu degen top. Davan eken mudabbardan başqa şunda degendiken mudabbardan şunda deymiz. Yani men şunu qiyas qilma şunga demek. Ve huwa min bab qiyas ana. Qiyas mawda' al-khilaf ala mawda' al-ijma'. Demek mudabbar ixtilaf bo'lgan ekan, ixtilaf bo'lgan masalani ijma bo'lgan yerga qiyas qilishdan iborat. Bu saqlamadi. Qiyas degan shunday bo'lishi kerak. Wa amdat ash-Shafi'iyya anna walad al-mudabbari malun min mali. Shafi'ning qarashi mudabbarning balasi degan u mol mulkining o'rnida va mal al-mudabbari lis-sayyid intiza'u minhu. Mudabbarning balasi mudabbarning mol mulkining o'rnidadir. Endi xo'jayin mudabbar bo'lgan shu pulininki mol mulkini xolsa tatib ilib oladi. Va laysa yuslamu lahu annahu malun min mali. Demak Imom Shafi'i shunda dedi, lekin biz u mudabbarning balasi mudabbarning mulkining o'rnida deyishga biz unmaymiz. Ma'qul deb bilmaymiz. Annahu degan ibnul mudabbar, annahu وليس يسلم له أن ابن المدبر مال من ماله دمشق ويتبعه في الحرية ماله عند مالك. إمام مالك من قرشدا مدبر هرولب قاسا مال ملك ما أزلا ملكي في دمشق. الجنس الرابع وأما النظر في تبعيض التدبير فقد قلنا في من دبر له حظا في عبده. تبعيض التدبير بالقلدك مثلا bir nesibisini mudabbar qilgan ahvol. Fiman dabbara lahu haddan fi abdihi duna an yudabbira sharikuhu. Ishkan shirk bo'lsa, biraylar o'zining nesibisini tadbir qildi, biraylar qilmadi dedi. Wa naqluhu ila hada al-mawdi' awla. Mush masalani mushu jinsi rabi degan mishaga qistirib qo'yish bakrak munosib. Fal yunqal ilayhi. Mishaga ko'chirib kelinsa bo'ldi. Yani boshqa kitob yozdilar. Tertip boyunca şunda ayağa kıstırışı lazım. Müşmü orada müşahede etmek için. Ve amma men dabbara cüz'en min abdin huve lehu kulluhu. Hem de bazı yukarı kısa işken şirk olganda bir adam özünün meselesini tedbir kılış. Yani bu tuluq bir kulunun hocayını bolsa, lekin şunu parçalab tedbir kılgan ahval. Senin yerimin mudabbar degende. فإنه يقضي عليه بتدبير الكل. Bunda ahvalda yerimine tedbir qilsa, yerimizda turamda bütün qiladi, bütün qildirimiz deydi. Shunda hukm qilamiz. Qiyasan ala man ba'ada al-itqa inda malik. Yerimini azat qilgan bo'lsa, to'liq qilibda deydi. Shunga o'xshash shunda qilamiz. Wa amma al-jinsu al-khamis wa huwa mubtilat at-tadbir. Tadbir qilgan ahvalda qanday ish bo'lib qolsa shu tadbir ishini bekor qilib o'tadi. فمن هذا الباب اختلاف في ابطال الدين للتدبير. qarzga bo'lgan ahvolda tadbir bekor bo'lib ketib qolgan ahvol bor. Buni ixtilof bor. Masalan, tadbir qilib keyin qarz bo'lib ketdi. Undan tadbirni bekor qilib, masalan, qarz bo'lsa, degandek ahvol bor. yoki qarz bo'lgan ahvolda qulni tadbir qildi. Tadbir qarz bo'ldi degan shu vasiyat qilsin, vasiyat. Shu hozir bu buning gapini boshqalarning qarzi bor. Va turib boshqaning haqqini bermay, men endi ozod qildim, savob berishgadim degan bo'lg'achqa, yo'q sen ana ozod qilmasdan haqqini beraman deydigan ish chiqdi. فقال مالك والشافعي وإمام أحمد بن الله الدين يبطله. قرض من بكاء قلت أملتن قلدرت. وقال أبو حنيفة ليس يبطله. أبو حنيفة منا هنا ريت طرفدار بكاء قلت ما يدون ويسعى في الدين. قرض تلاشون حركت قسمه يعني أش خجاين قرض تلاشون حركت قلده bu tedbir işi caiz getiriyordu. وسواء كان الدين مستغرقا للقيمة أو لبعضها.
Yani bu qaz hozir shu pulning butun qimmatini o'ziga tutgan jiq qaz bo'lsin yoki pulning bir qismini qaydisa ado qilinadigan yengil qaz bo'lsin o'xshash debdi. ومن هذا الباب اختلاف في النصراني يدبر عبدا له نصرانيا. Hristiyan qulini tadbir qilgan ahvolda فيسلم العبد shu chaqda gachida bu Hristiyan qul musulmon bo'lib qolsa qabla mavti sayyidihi. Endi xo'jayin o'lib ketgan bo'lsa, hazrat o'lib ketdi. O'lishdan ilgari gachi musulmon bo'lib qoldi. فقال الشافعي يباع عليه ساعة يسلم ويبطل تدبيره. Baş qul shu musulmon bo'lgan hamon darhol buni biz setitimiz. Yuba alaydigan shu xo'jayinning hisobini setitimiz. 10 ming ko'p satdik, 10 ming ko'p setib bilan bozorga chiqib, 10 ming ko'p chidayman. Musulmonni sen qulimda ishlatamaysan deymiz. ويبطل تدبيره وبرن ديان تدبير وكذا أمز بكاوزه. وقال مالك يحال بينه وبين سيده. İmam Malik daptı hocayını biz tosolumuzda. Bak kulunu kul kılanmaysa. Çünkü bu Müslüman. Sen Hristiyan. El-İslam ya'lu ve la yec'alullahu lil-kafirina alel-mu'minina sebila. Devam iken yani sen bunu kul kılıp işletemeyse de tosap koymayız daptı. Ve yukharaju ala seyyidihin nasrani. Taharruj degan mirasda bunun ayrılması var. Bak kul işlerde hocayını bununla o'zi qul qilib ishlatmay bir xil tutishidi. Sen mana kunda $10 akibman, sen o'zing anlashni qayda deb tutishim o'zi. Bu qullar bunun qullar ishlamaydi, o'zining tijoratini qildi, tapavat qildi. Kunda buni baytul degandek $10 akib berib tutdi. Abu Lu'lu'a Mughira ibn Shu'baga her kuni 2 tangidin tutalaydi-ku. Hazreti Umarga şikayet qilsa, sen nima o'rnaning bor desa, tumuchi, yog'ochchi, endi bizlar sizlarga kim jiq bajamaskan bu degan. Demak, hozir Imom Malik degani ishlatanmaydi qulini, qul qilib ishlatanmaydi, lekin har kuni mana shu pul tilab berishga tutishtirib qo'yamiz deydi. Wala yuba'u alayhi. Yoki setib bilan pulisini tutuzmaymiz. Hatta yebina amru sayyidi. Xo'jayinning ishi bitirib bo'lganda, ya'ni xo'jayin musulmon bo'ladi, ya musulmon bo'lmanda nim bo'ladi, ayrilgan qadar shunda tuttirmaymiz. Fayn mata, demak bu xo'jayin o'landi, nim bo'ldi, hayot mamlakatga bir ayriliq bo'lgan qadar shunda mangdi deydi. Fayn mata atiqal mudabbaru. Xo'jayin shunda o'lgandikilar musulmon qul azat olib ketdi. Ma'lam yakun alayhi daynun yuhitu bimalihi. Xo'jayinning bütün mal mulkini sasini to'lab qolmaydigan qarz bo'lmagan ahvolda shundadir. Wa qala al-Kufiyun idza aslama mudabbirun nasrani quwima wa sa'al 'abdu fi qimati. Mudabbirun nasrani degan shu xo'jayin Hristiyan pulni Hristiyan tadbir qilingan shunda chaqda mudabbar qili musulmon bo'lib qolsa qana qilamiz? Ash pulning bahasini bekitamiz. Bu qul 10 ming ko'ylib qol, babi ketgan ekan, ondan bu qul o'zining ash qimmati bo'lgan 10 ming ko'y pulni to'lash uchun ishlab pul to'laydi. Mukatabga o'xshash. Va mudabbaru sihhati yuqaddamu 'inda malikin ala mudabbiril maradi. Sog'lom chaqda tadbir qilgan qul va keyin kasal chaqda tadbir qilgan bir qul bo'lib qolsa, bu chaqda idza daqa sulh anhuma 3dan 1 iqtisodi bunga yetishmas ikki qulga, bayatimiz qol birisini kesib azod qilib, birisini tadbir qilgan bo'lsa, 3dan 1 yetishmasa, shu sog'lom vaqtida qilganni shuni hisob qilamiz. Shu azod qildi, kasal chaqda azod qilganni hisoblamaymiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem teslima. Kitab-ı Ummahatil Evlad. Ummul Velad degan qanda dedekte. Xo'jayinning mulk tugan holatda xo'jayinning farzand ko'rgan dedek. Xo'jayinning bal tug'ib bergan dedek. Ummul Velad bo'ldi. Mushu dedek tuqqan o'g'il kimga tabi bo'ldi? O'rlik yoki qulluq masalasida xo'jayin tabi bo'ldi. Nima uchun?
farzand ota-onaning eng afzaliga mansub bo'ladi. Davolgan balasi azat. Bu bala xo'jayinning bo'ldi. Bu ayol xo'jayinning balasining onasi bo'ldi. Ummul valad. Bu bir tarafdan o'rlikka bog'lanib ketdi. Yani balasi o'r, buning balasining dadasimi o'radi. Undan keyin ikki hur odamning o'tirda qolgan bir quli. Ana bizi o'zir dada qul bo'lgan ana o'zir. Xo'jayini bir hur ayollar badi dedi. O'chaqda anistava bo'ldi. Bala anistava bo'ldi. Hurlik. Çünkü hurriye afdal mevlud. Yani aslında tasavvur qilsa, hali qul bir ayolni alalamdi degan bir gap bor. Yani u bir masala. Yani bir talash tortish nima bor. Lekin aslında buldu degan taqdirda farzand ko'rib qolsa, bu chog'da onasi ta'avvud. Chunki bolaning maslahati shu. Yani bu bola qul o'g'li yaxshi, hur o'g'li yaxshi. Hur o'g'li onasi ta'avvud. No'si u qulning mulki bo'lmaydiganligi bu balasini o'zida yo'lab qo'yilmaydi. Anasi yo'ldi. Wa usul hada al-bab an-nazar fi hal tuba'u umm al-walad am la. Bu babdagi muhim masalalarning asosiy masalalarning birisi o'sha umm al-waladni sasi bo'ladi bo'lmaydi. Bu anda balasi hur, balasining dadasi hur, ikki hur erning o'ttirdilamda qatqagan, yoki darajasi azroq ko'tarilgan bir ayollar. Buni siltilishga bo'lamdi. Bu bir masala. Va in kanat la tuba'u famata takunu umwalad. Siltilmagan ahvolda qachondan tortib umwalad deymiz shuni. Umwalad degan sifatni qo'l keltirdi vaqt qachon? Qo'chaq ko'targandan tortib tuqqandan keyin yoki qachon? Va bimada takunu umwalad? Nim bilan umwalad bo'ldi? Rasmiy hamilalar bal keltirib bo'lsa yoki shunda qo'chaq ko'tarib bilan bal tushib ketsa umwalad bo'ladimi? وما يبقى فيها لسيدها من أحكام العبودية. عند خجاين قرطا bu ayol qandari qul bo'ladimi? To'liq qul bo'ladimi yoki ba'zi bir imtiyozli qul bo'ladimi bo'ldi. Va mata takun hurran qachon to'liq hur bo'lib ketadi? Bu bir muhim masala. Ya'ni bu sahobaning o'tirda talash tortish bo'lgan masala. أما المسألة الأولى فإن العلماء اختلفوا فيها سلفهم وخلفهم. Ulamalar dastlabki davr sahaba tabi'inlar bo'lsin, undan keyingi tabi'in, atba'at tabi'in ashul bo'lsin, keyingi kelgan ulamalar bo'lsin, hammasi ixtiloflashib ketgan bir masala. فالثابت عن عمر رضي الله عنه أنه قضى بأنها لا تباع وأنها حرة من رأس مال سيدها إذا مات. Hazrat Umar'dan sahih isbotlangan yo'l bilan kelgan asarlarda Hazrat Umar ummul valad setilmaydi. Xo'jayini o'lib ketib qolsa, xo'jayinning iqtisodidan bu azatlar, ya'ni xuddi mudabbarga o'xshash. Xo'jayin shunda o'lgan ekan, bu azatlar ketadi deb endi hukm qilgan deydi. Albatta buni sahoba ikramlar maslahatlashib, kengash qilib, nima qilib, undan shunday hukm qilgan. Ra'simal sayyidiha dedi. Sulusdan demadi, ha? Ve bu otomatik azatlar ketadi. 3dan 1 bo'lsin yoki 3dan 1 jiq bo'lsin, azatlar ketiyor. Endi qapqag'ini endi meros bo'ldi. O'sha azatlar ketgandan keyin bu qulni chiqaramiz. Bu azatlar ketdi deb. Qapqag'im bilan meros bo'ldi. وروي مثل ذلك عن عثمان رضي الله عنه وهو قول أكثر التابعين وجمهور فقهاء الأمصار. Hazreti Osman xalifa shunday qilgan, tabi'inlarning ko'p qismi shunday qilgan, fuqaha al-amsarning ko'p qismi 4 imomning mushonishida mush qarashdi bo'lgan. Wa kana Abu Bakr as-Siddiq radhiyallohu anhu va Ali radhiyallohu alayhima va Ibn Abbas va Ibn Zubayr Abdullah ibn Zubayr al-Bakshi va Jabir ibn Abdullah va Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu ta'ala anhum yujizuna bay'a ummul walad. Bular ummul walad sasi bo'ldi deb qaraydi. Hazrat Abu Bakr, Umardan burun Abu Bakr var. Hamda Osmondagi edi. Abu Bakr radhiyallohu anhu burun Rasulullahning davrida sitti degandek bir nima bor. Endalaq bir nima bor. Yani hozir sahobalar ikki guruh bo'lib qoldi. İki xalifa mayanda yana Osmonlar Hazreti Ali yana mayanda ikki xalifa mayanda bunda bo'ldi.
Tam lekin anda Hazreti Ömer'ning sası bo'lmaydi, keyin azatulab degan qarashchilar sanjatning mutlaq ko'pisini keladi. Wa bihi qalat az-Zahiriyya min fuqaha al-Amsar. Fuqaha al-Amsardan Davud az-Zahiriyni sanasaq, Zahiriymi shu sası bo'ldi degan qarashni tutdi. Wa qala Jabir va Abu Sa'id radhiyallohu anhuma كنا نبيع أمهات الأولاد والنبي صلى الله عليه وسلم فينا لا يرى بذلك بأسا ما أثر رسول الله دردما seti yurtib Rasulullah buni e'tiroz bildirgan Rasulullohga sasi bo'lgan qarashlar yengib chiqilmadi. Lekin bu Ibn Majah va Bayhaqi rivoyat qilgan ojiz rivoyat. واحتجوا بما روي عن جابر رضي الله عنه أنه قال كنا نبيع أمهات الأولاد على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وصدر من خلافة عمر. Yani Hazreti Cabir'den onda ayrım keptiken. Awa Cabir ve Abu Said rivayet kılgan. Mawa Cabir üzer rivayet kıldı. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in davrida ummahatul avladni seti yurtdik. Abu Bakr'ning davrida seti yurtdik. Umarning xilofatlarining dastlabki davrida seti yurtdik. Thumma nahana Umaru an bay'ihinna. Xuddi talaq masalasi, 3 talaqni Rasulullohning davrida, Abu Bakrning davrida, Umarning davrining 5-ni bir talaq hisoblaydi. Keyin Umar 3 talaq desam 3 talaq bo'ldi deyotgan. Deganga o'xshashlar rivoyat qilgan. Yani bu rivoyat İmam Shafi'i, İmam Ahmad ve Abu Davud rivoyat qilgan. Bu aciz bo'lishi çok ehtimal. Daif. ومما اعتمد عليه أهل الظاهر في هذه المسألة النوع من الاستدلال الذي يعرف باستصحاب حال الإجماع. Yani zahiriler aşağı hadisten ekagen delilinin acizliğini istiğ açkan taza bulanmay kaldı delil. Özü istiğ açkan istishab delilini yandaştırıpla müdebek yaptı. Yani bir delilimiz var. İstishabul hal. İstishabul hal diyen nima? Yani bir narsaning shu holda qilib qilishi degan bo'ladi. Da addiylashtırsak bir narsa isbotlandi. Isbotlangandan keyin toki mushuni isbotlangan nimani bekor qiladigan bir nima kagicha oldin rasul dalil pokdan tiklanmagicha shu burunqi isbotlangan oldi qoladi deymiz. Masalan biz ta'rif qildik. Yani hammalar qarab turadigan ta'rifni ubda ilib qilgandan keyin ta'rif bo'ldimi? Ta'rif bo'ldi, ta'rif bor. Yani bu ta'rifni keskin sunganligini bildiradigan bir narsa bo'lganga qadar ta'rif bor deb hisoblaymiz. Ma o'ynamasam 10 yil burun falonni sida o'tgan. O'yinning shivri falonning ismi degan. Hamda boshqa bir dalil bo'lmasa, bu o'y shu falonni bo'ldi. Toki bu falonning qo'ldan manda shaklda chiqib degan bir isbot kagicha ustoning o'yi bo'ldi. Yani baqa ma kana ala ma kana. Al-yaqin la yazulu bish-shak. Yaqinan isbotlangan narsa ve ehtimolliklar unda buzilib ketmaydi deganda. Lekin istishab degan bu dalillarning usul fiqhiga mesela al-kitob, as-sunnah, al-ijma', al-qiyas, qawl as-sahabi, masalih al-mursala, bu sitt zariya deganda shuni qatatsa eng oxirida keladigan bu o'z dalil emas. Asli dalil topolmagan ekan buning qarshi bir narsa. Buning qarshisi bir dalil yo'q bo'lgan ekan, shuni to'g'rilab turmiz deyishni iborat bo'lgan ekan, bu eng ojiz dalil. Undan keyin zahiriylar hadisning kelgan dalilning ojizligini istilab usul fiqhidagi istishabul hal degan dalilni kelib turibdi. Hozir bu istishabul hal nima holda istishab qildi? Ijma' holatini. Ijma' holatida qanday? Vadalkan qalu lamman aqada al-ijma' ala annaha mamluka qabla al-wulad. Shu balni qo'saq ko'tarishdan ilgari deylar, tug'ishdan ilgari, qo'saq ko'tarishdan ilgari. Aslida bu shu odamning dedikimida. Vajiban degani kadalika ba'dilar. Balini tutgandan keyin farzand ko'rsa xo'jayindan bu ozodlik deydigan aniq bir isbot bormi? Yo'q. Undan ash burunqi dedik holatda qoldi. Buni o'zgartmaymiz. O'zgartirgan bir dalil bormi? Yo'q. Ila an yadulla dalilu ala g'ayrida. Uning aksi bir dalil kelgan qadar biz ashu kul holatda qolib degan qarashda bo'lamiz debdi. O'sha istihab hal ijma degan. Shu chaqda burun yani qo'saq ko'tarishtirgir, tug'ishtirgir buning dedik ekanligida hammadan ijmoan birda qarashtirdi. Unda mush qarash bo'yicha davomlashamiz. Toki mush qarashni o'zgartirgan bir
Allah'a bir delil gap qazitda u chaqdan bu hurulabtiga aytgan deymiz. Lekin unda delil kelmagan ekan kul haldan qoldi deymizmiz. Wa qad tabayyana fi kutub al-usul quwwat hadha al-istidlal. Usul fiqhda mush istishab degan mush dalil hisob bo'ludi deb qarabdi. Lekin qachon hisob bo'ldi? Al-kitob va sunna, al-ijma va al-qiyas va masalah deganlar bo'lmasa, anda hech nima yo'q bo'lib qolsa, anda hisob bo'ldi deganda ko'pchilik olimlar aytmoqda. Wa annahu la yasihhu 'inda man yaqulu bil-qiyas. Qiyas ba'da qiyas ekildiganligimizda hal bo'lmaydi. Nima uchun? Sabyan qiyasdan tuan turadigan dalil bu. Qiyas bakan sanılmayız da qiyaslarla ma'no o'xshatib ketaveramiz deydi. Ya'ni bu jumhurning qarashida, hozir jumhur hozir shunda qiyas ekasilam uni sanni ko'taradi. Va inma yakunu zalika dalilan bihasabi ra'yi man yunkiru al-qiyas. Ya'da qiyasni inkor qilganning nisbatan mishadamda shu chaq dalil bo'ldi. Ya'ni chunki jumhurada qiyas bor edi. Mushmasli qiyas bor edi. Endi zahirlar qiyas yo'q degan ekan, bu yerda istishab kuchayalaydi. Qiyas bo'lmadigan sabni ishlatibdi. Lazım men qiyasni tonimayman, sabni deb ish qiladi. Lekin jumhurchi sabni ishlamaydi. Chunki jumhur qiyasni e'tirof qilgan bo'lsa, yani qiyas bor deganlar sab va navbat tegmaydi. Wa rubbama ihtajja al-jumhur alayhim bimithli ihtijajihim. Endi zahiriylar unda dalil kelib qolgan ekan, jumhur bu shunga o'xshash ularni matqilgan bir dalilni eklarish mumkin edi. Wa wallazi yu'arrifunahu bimuqabalati ad-da'wa bid-da'wa. O'xshash da'vo bilan taqobil turish degan usul bo'yicha mat qilish mumkin. قندارس وذلك أنهم يقولون أليس تعرفون أن الإجماع قد انعقد على منع بيعها في حال حملها سلم بالإسلام زمّل اتفاق كالدو غيره خصاق كتاقين چاقدا نساسي بمايدو دب اتفاق كالدو أي ظاهري لا سلم اتفاق ماس اتفاق ديدكين فإذا كان ذلك اندابوسا وجب أن يستصحب حال هذا الإجماع بعد وضع الحمل davanken tug'ib bo'lgandan keyin alayh bir dalil kelmagan ekan sasi bo'lmaydi degan hukm davomlashi lozim. Lekin hozir bu yerda masala qanday desa, qo'saq ko'targandan keyin sasi bo'lmaydi deganga biz qoida emas deb turamiz. Asli sasi bo'ldi degan hukm davomlashadi. Sasi bo'lmaydi degan, qo'saq ko'tar sasi bo'lmaydi degan hukmni isbotlaydigan nima dalil keldi? Ma'noda biz talashtiramiz ishni. İlla annal mutaakhirin min ahli zahir, lekin zahirda keyin kelganlar, ya'ni Ibn Hazm demakchi, dastlabkilari Davud Zahiri, hozir Ibn Hazm demakchi. Bu dabto ahdathu fi hada al-asl naqdan. Mush da'vo masalasida qarish tarafdan dalilni jiqtirdi. Va dalga nom la yusallimuna man'a bay'iha hamilan. Baytning gap. Qo'saq ko'targan chaqda satsi bo'lmaydi degan gap nabin keldi bu. Biz uni olmaymiz. Sas buluduna. Dağınken aslında sası bulduğu geldiğinde doğmuş ki. Qo'saq ko'targanda sası buludu, burun sası bulutda, qo'saq ko'tarmagan. Tuğup bo'lgandagi sası bo'laverdi. Bunda ma'lum. Sası bo'lmaydi degan bir dalil ekan, shu chaqilmaydi. Wa mimma i'tamada al-jumhur fi hada, jumhur nimaga tayangan? Zohirga qo'y ishkadisga, undan boshqa istishobga tayanibdi. Jumhur nimaga tayandi? من الأثر بولما حديث تاني ما روي عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال في ماريا سريته لما ولدت إبراهيم أعتقها ولدها ماريا مصرلق ديدكته مصرلق padişahı soğukkigan Resulullah sallallahu ona Medine'nin üstün terbiyedeki bir mağarıya uğurlaştırdı. Bazıda kışık vardı. Bir kıtım Hazreti Hafsa'nın özüsü ekegen çağda Hazreti Hafsa qaynab turib ketgan. Buni u ham kechiradi bu dedikni. Ba'zi nima oyatlar shu masalada tushgan. Rasululloh qasamishga vallohu lamma waladat Ibrohim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'g'li Ibrohimni tug'ib bergan chog'ida Rasululloh bunday degan edi: "A'taqaha waladuha." O'sha tug'ib bergan farzandi bu Mariyani azod qilyapti. Ya'ni azodlikka erishtiryapti demoqchi. Bu bir rivayet endi. Lekin bu rivayet marfu'an aciz. İbn Majah Darqutni rivayet qilgan bo'lib, marfu'an aciz. Lekin mavqufan sahih.
İbn Abbas bunda deganligi ras. Rasululloh demadi, Ibn Abbas deganligi ras. Mavquf ala Ibn Abbas. Bunda gap yo'q. Lekin unda azatlikdan shunga erishib ketdi deganga sasi bo'lmaydi degan bildirdi. Yo'rolab ketdi. Alloh ilm topasasi bo'lmaydi, kitob topasasi bo'lmaydi degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undan ilgari o'g'il farzand ko'dimi Ibrohimdan ilgari. Al-Qasim, Abdullah, yani bir necha farzand bor. Degan chiqib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuni tug'ib qolgan chog'da Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xush bo'ldi. Turib ketgandan keyin azob qilib o'tganga. Biga hozir bu shu bola tug'ilganlikni o'zligidan bunda darajaga yetib qoldim degan masala. ومن ذلك حديث ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال أيما امرأة ولدت من سيدها فإنها حرة إذا مات ما وإن اقتبتم بون بيهقي أحمد رواية بغادس كان وكلا الحديثين لا يثبت عند أهل الحديث مش في حديث جبربون دليل واجزته بومو أهل الحديث العاجز كان رواية حكى ذلك أبو عمر بن عبد البر رحمه الله Abu Umar ibn Abdul Bar mushu aciz degan mushu bahane hikoya qildi. Va huwa min ahli hada shan. U zot mushu ilmning ahlidan, ya'ni ahli hadisdan. Hani bu İmam Ibn Rushd to'g'ri muomala qiladi. Hadisga hukm qilishda shu ilmning ahli bo'lgan ahli hadis hukm qiladi. Men faqat o'zim ajizimda diplom baholasam bo'lmaydi. Ahli hadis mush kasbning ahli mush ajiz degan ma'noda istilgan. O'zi shunda katta olim turib, hozir har birini o'zining ahlidan. Abu Umar ibn Abdul Bar kimda biz onu qattim, 20 qattim deb ketdi. Sahibul istizkar. Bu Abu Umar ibn Abdul Bar Maliki mazhab olimlaridan, faqihlardan muhaddis. İbn Abdülbar deb shunda to'nilgan, ismi Yusuf ibn Abdullah ibn Abdülbar. Shunda ismi Abdülbar. 463-yilda vafot bo'lgan. Shu İspaniyada, Andalusda yashagan olim. Buning muhim kitoblardan ikkisi bor. Al-Istizkar al-Jami' li madahib ulama al-amsar. Bu 20 mujallad kitob. Babazar. الاستذكار الجامع لمذهب فقهاء الأمصار ينبرسه التمهيد لما في الموطأ من المعاني والأسانيد ومسكز مجلد يعني الموطأ نجي شرح يسافر مش عالم مش كذا عاجز جان biz şunu tayinlemez yaptı. وربما قالوا أيضا من طريق المعنى أن أقل دليل جمهورنا أنها قد وجبت لها حرمة. Yani bu bal tuğup bağgan iken, balısı bilan o dadısıga tutashgan iken, bunun bir hürmet payda oldu. Ve kevnuhu ba'dan minha. Bunun balısı aşağıdan bir parçası. Bir parça olan iken bu parça azar dadının bir parçası tek. Oturdan bir şirkçilik oldu. Ve hakav hada ta'lil an Umar radıyallahu anhu hina ra'a an la yub'na. Hazreti Ömer bunu sasak bulmaydı degan çağda bunda illet bayan qilgan. Khalatat luhumuna luhumahunna. Bizning go'shtlarimiz bu ayollarning go'shtlari bilan aralashib ketdi. Va dimauna dimauhunna. Qonlarimiz qonlarga aralashib ketdi. Undan keyin satmaylar uni bir azab bo'lsin bo'lmaydi. Va amma mata takunu umulad, qachon umuladlik keladi bu ayolga desa, fa innahum ittafaqu ala anna takunu umulad idza malakaha qabla hamliha minhu. Ash xo'jayinning qo'liga xo'jayinning qo'saq ko'targan holatda igdorchilik chigan bo'lsa, igdorchilikqa rasmiy isbotlanib bo'lgandan keyin ondan qo'saq ko'targan bo'lsa, ondan umulad bo'ldi. Başta bir qanday qilib uni qo'zg'ab ko'tarib qo'yib, keyin ondan u xo'jayin u dedekni boshqa birisidan setib olgan bo'lsa, ya, masalan, boshqa birisining dedeki ekan bu xo'jayin uni homila qildi. Homila qilib qo'yib, keyin ondan u xo'jayindan setib olgan bo'lsa, umulat bo'lmaydi. Ya'ni shu xo'jayinlik va dedeklik holatida qo'zg'ab ko'targan bo'lsa, milkul yamin bilan ondan umulat bo'ldi. واختلفوا إذا ملكها وهي حامل منه. Anda qo'saq ko'tarib qolib, undan keyin setvagan bo'lsa dedekna. Aw ba'dan waladat minhu. Yoki undan bo'lgan bolani tug'ib qolib, undan tug'an chaqda bu xo'jayin u dedekni setvagan bo'lsa.
فقال مالك لا تكون أم ولد إذا ولدت منه قبل أن يملكها ثم ملكها وولدها. ده أولدا أم ولد بميد. وقال أبو حنيفة تكون أم ولد بولدو. مش أيال تقطم بلا أشهدنا بالسما مسموعات أشهدنا. مالك أم ولد مش. واختلف قول مالك إذا ملكها وهي حامل. İmam Malik hamda aş ayal hamildar çağda setvagan bolsa diye meselede İmam Malik'in sözü tazı muqammam. Vel qiyas an takun ummulat fi jami'il ahval. Vel qiyas yine yani tercih. İbn Rushd tercih qiladi. Her qanday ahvolda mayli burun aşadan hamildar bo'lib, undan keyin bu adam setvagan bo'lsin yoki bir bolasini tug'ib bo'lgandan keyin ondan balanın tuğpaga ayatımız elip özen saklaydı setvagan bolsun ya ki özü setvagandan kin andın hamildar qilgan bolsun hamma ahvolda umulat deb sifatga erishishi shu qiyosdir. Yani bu İmam İbn Rushd'ninki yani bir mazhabning qarashidan qallig'iliq tarjih. إذ كان ليس من مكارم الأخلاق أن يبيع المرء أم ولده. Çünkü özünün farzandının anısını, balısının anısını setretiştiren bu ahlakka taza maskelmaydı. وقال قال صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Bunda tercih kıtan İmam İbn Rushd. Yani bu sahabe kiramının bu meselede aşkında çıktarıp tıklanışıp ketkenlikten ünlü bildirdi. Rasulullah sallallahu bunda inek bir nas kelmegenligini bildirdi. Belki de Rasulullah sallallahu başta sassı boludu degan nimani qilib keyin sassı bo'lmaydi degan bir ifade chiqqan bo'lsa Hazrat Abu Bakr baştaki aqlni qilib Ramboz keyin ondan Hazrat Umarning vaqtida sassı bo'lmaydi degan nima gapni chiqib qilib qilgan bo'lishi mumkin. Hazrat Ali'ni maslahat chaqan chaqda Umar roziyallohu anhu Hazrat Ali sassı bo'ldi deganni o'ylab keyin ondan Hazrat Umarga qitilgan satmaslikqa. Keyin ondan Hazrat Osmonning davrida satmaslikqa indamab Hazrat Ali xalifa bo'lgan chaqda bu ummularni sassı bo'ldi degan qonun chiqarsa deb qilib atadin maslahat so'rasa ra'yuka ma'al jamaati ahabbu ilayna min ra'yika wahdak. Aşı Hazrat Umar bilan Hazrat Osman bilan birga turib sassı bo'lmaydi deyilgan sizning aşı ittifoq kelgan qarashlari hozir hamda o'zining sizning yolg'iz satayliya degan bu qarashlardan yaxshiroq deb uni masalaga Hazrat Ali keyin ondan yani satmaydi degan shu qarashlar qonun chiqardi. Ve amma bimada takunu ummulat qanda ish bo'lsa ummulatlik sukut kelib qoladi. Fa inna malikan qala kullu ma wada'at mimma yu'lamu annahu waladun kanat mudgha aw alaqa. Bir tishlan go'shi olsun yoki bir alaqa bir uyul qanulab qolsin masalan nim bo'lsa ashunda narsani baliyat ustin shuritib qolsa ya vaqa bo'lib chiqib ketdi masalan bir ish bo'lib bola chiqib ketdi degan tariqada endi bir narsa chiqib ketib qolsa shuning bilan ummulat bo'lardi bola tug'musimi demoqchi. وقال الشافعي لا بد يؤثر في ذلك شيء مثل الخلقة والتخدير. وذبت ço'qim bu İmam Şafi'i ço'qim bunda bir surat paydo bo'lgan bir turan bo'lish lozim. Tutqo'layonda bir ma'lum bo'lgan bunda bir bola bo'lsa andin bipaj go'sha uyul qon bo'lsa bola tug'paga hisoblanmas. واختلافهم راجع إلى ما ينطبق عليه اسم الولادة أو ما يتحقق أنه مولود. Çünkü biyada talaştasının sebebi ne bir takıldı olsa, kandan az olsa andın tuğdu ya ki mevludu bu deyin gepli çıktı diye bir takıldı. وأما ما يبقى فيها من أحكام العبودية yani kanda ummul veladda kullukның qanda asarlar qoladi degan masalaga kelsak fa innahu muttafaqu ala anna fi shahadatiha wa hududiha wa diyatiha wa arshi jirahiha kal aman. Mushkillarımızda kuldek muamele qildi. Guvohlik berishda, jazolanishda, jazo yerim yushirildi. Diyat mushun biz o'tirib qolsa masalan yerim bor yoki qulning to'limi qilgan. Wa arshi jirahiha zahmlandirilib qolsin qo'lni kesib to'g'risilasan shuni to'lam kelsa ba'zan to'lam qilib beramiz. Va jumhur man mana'a bay'aha laysa yarawna ha huna sababan tari'an alayha wajaba bay'uha. Sasan bo'lmaydi deganlarning ko'pchiligi uni
favqulodda bir ish bo'lib qoliblam gachchida setiltish kerak bo'lib qoldi ahvol yo'q deydi. Faqat lam illa maruyan Umar ibn Xattob annaha idza zinat raqqat. Faqat lamda Hazrat Umardan kelgan bir rivoyatda bu ayol zina qilib qolsa, bu yerda ummular qillam qulluqqa qaytib qoladi. Bekaqning bizga ummular tushibdi. Yani cezalıgan şekilde bulduk yalnızım. واختلف قول مالك والشافعي هل لسيدها استخدامها طول حياته واغتلاله إياها bu işgeylerini ıhtılap çıkıptı. Hocayına şu ummulatına ömür boyu özü ölgengi kadar hizmet kısası bulamdı ve aşı ayalınınki şakkını ilvası bulamdı. Mesela ayal ya bir şey işleydi, mukuldu, ya pul tabudu bir mine kılıp işlep pul tapsa şunun kirmine hemmine abtosu bulamdı demiş. فقال مالك ليس له ذلك وإنما له فيها الوطء فقط. İmam Malik ya o kirmeden faydalansa hizmet kısası bulmaydı fakat lam cima kılıp faydalansı buldu. وقال الشافعي له ذلك. İmam Şafii ya hizmet kısası işlise kirmine ilvası buldu dedi. وأمدد مالك أنه لما لم يملك رقبتها بالبيع لم يملك إجارتها. İmam Malik dedi bunu satanmagan deken onu icari verip yani yallıtıp başka adamıga kirimine ilvası bulmaydı. İlla annahu yara anna icarata beniha min gayrihi caize. Şu ayağından, şu hocayından tapkan baldıramaz, başka hocayından tapkan baldır olup kalsa onu şıkselep kılısına asıl buldu deydi. لأن حرمتهم عنده أضعف. Çünkü onda umullara tek onda hürmeti yok onun. وعمدة الشافعي انعقاد الإجماع على أنه يجوز له وطئها. أن İmam Şafii deyapti, bununla cinsi tarafdan yakınkası caiz bulduğun bolsa, bunun icma, yani hemmeyle İmam Malik'e yakınkası buldu deydi. Ondan sonra bunu işletip faydalansa elbette buluş gerek. Adır işletiş eğir mi, cima kılış eğir mi? Cima kılış eğir, cima kılış bulduğun, cima kılıp faydalansı bulduğun şu olsa, hizmet kısırıp faydalansı elbette buldu demiş. Fesebebul khilaf teraddudu icaratiha beyne aslayın. Ondan sonra ya da baş ayağını icari görüp mesela birisiga hizmet kıpıran, günde mançilik kılvasın, şakkıvasında şakkının faydalanış meselesi, hadi iki makis alayını oturdu kap kaldı. Birincisi onunla cima kıs buldu deyin gap, ikincisi sası buldu deyin gap. Feyecib en yuraccaha bey'uha degan sası bulmaydı deyin gap, ha? Sası bulmaydı deyin gap. Yani setişki kes kılandık, cima kılışki kes kılandık. Feyecib en yuraccaha aqval aslayni şebaha. Dağın ki bu yadı qasında en okşap qalsa şununu kes kılmaz. En bir yada şu cima kılış en okşap qalır. Yani bu direktin cima kılıp huzurundan faydalanış ya hizmet edilselep huzurundan faydalanış ikisi yakın gelir. Her ikisi bir xil faydalanış bu. Ve amma mata takunu hurra qaçan şu mulat hürlükə erişidi. Fe innehu la xilaf beynehum anna ana zalikal vaqti ve iza mata as-sayyid. Asasen da ixtilaf yok bunun. Şu hocayın ölüp ketken çağda ummulat erkinlikə erişidi. ولا أعلم الآن أحدا قال تعتق من الثلث. Yani bu rasul maldan buldu. Yani rasul maldan buldu dediğimiz şunda ölgenlikler bu direkt hazır azat olup ketdi. Kaptagan mallar olsa o miras hesabı oldu. Yak bu ayal 3'ten 1 dairesi olsa azat kılındı. 3'ten 1'nin kıymetli eşkisi azat olmayı dediğim. Bunda bir aliminin bağlılığını azırman bilmeyim yani. Emniyet yok onda. وقياسها على المدبر ضعيف. أما قياس قلب مدبرga. Mudabbarning 3'ten 1 dairesi bo'ldi. O'sha 3'ten 1 dairesi bo'ldi deyish ojiz. Ala qawli man yaqul innal mudabbara ya'tiqu min al-thuluth. Yani bazı alimlar hemmisi emas. Bazı alimlar mudabbar 3'ten 1 dairesida azatın 3'ten 1'de eşik kesse azat olmaydı deganlar bordi. Şunun so'ziga qiyas qilib baqsaq ojiz bo'lib qoladi. Undan Rasul maldan azat kılındı demekçidir. Wallahu a'lamu bis-savab. Subhanakallahumma bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.